Qo'chqorimizni so'yib osib oldik. Xudo xolisa ichlarini olyapti. Qo'y xudo xolisa juda ham sifat chiqib yubordi, mashalloh. Alloh dargohida qabul qilsin. Oppoq, go'shtdor. Xudo xolisa duo qiladigan chiqdi inshaalloh. Alloh dargohida qabul qilsin. Ishkala chiqdi jonivor. Ichlari Qo'chqorimiz mashalloh juda ham zo'r chiqib yubordi. Alloh dargohida qabul qilsin. Pishmish chiqib yubordi. To'shlari ham qalin ekan, xudo xolisa. Tuzlab, ziralab qo'yiladi. Jonivor. Xudo xolisa gul qilib biz beriladi inshaalloh. Chiroyli qilib. Kimga mana shunaqa qo'chqorlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolisa sifatli boqiladigan qo'chqorlar bor.